Oching. Ishlashlarini bir ko'rsatib qo'yaylik. Xalq maza qilsin. Xalq maza qilsin. Turishini ko'ryapsizlar, ishlardi. Voy, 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 voy. Vo, yostiqlari ham bor ekan mana buni. Qani bitta yotingchi, hadeb ikki kishi sig'adi deyapmiz, bo'y uzun 2 metr deyapmiz buni. Odam yotsa qanaqa holatda bo'lar ekan? Qani sizlar Muzaffar yotingchi yoniga, ikki kishi sig'adimi yo'qmi deganlarga bitta savolga javob bo'ladi-da. Mana savol javobi bilan bo'lsa, mana ikki kishi bo'ylanadichi. 1,75. Siznikichi? Va ana 1,75 lik odam. Mana ikki kishi bemalol yotibdi ekan. Qulayliklar zo'rmi, yaxshimi? Молодец, bo'ldi ana. Hamma yo'g'i puxtaligi ham. Sasna. Bo'lsa sizlar ochib ko'rsatib qo'ying bitta. Xalq maza qilsin. Haligi akamizni gapi bor-u, 2 million 700 ming demaymiz. 2 million 600 ming ham demaymiz. 2,5 million ham demaymiz. Xalq maza qilsin, 2 million 400 ming so'mdan, ya'ni 20 ta aksiya qo'yganmiz, 10 ta qoldi.